Assalomu alaykum. Ukala, ukala. Sergeli hokimiyatdagi metan bu, hamma biladi. Ertaga peshingacha ham ishlamas ekan. Hozir hamma o'chirib olib qo'ygan mana mana bitta. Hozir gaplashdim men. Javob deyapti. Ertagacha peshingacha ham ishlamaydi deyapti. Mana shuncha o'chirib o'tdi. Mana. İşlemeyi degan metanga shuncha o'chirdi. Hozir ko'rsataman sizlarga yana. İşlemeyi degan metanga shuncha o'chirdi. Bechara xalqimiz umid qilyapti. Mana. Shuncha mashina. Shuncha o'chirdi. İşlab qolarmikin deb.